Millar dasturiga fuqaro o'z farzandini shu olovda tiriklayin yonib ketganligini aytib murojaat qildi. Biz voqea tafsilotlarini o'rganish maqsadida hodisa sodir bo'lgan manzilga yetib keldik. Aniqlanishicha, voqea 2022-yilning 25-sentyabr kuni Angor tumanidagi Ulug'bek mahallasida sodir bo'lgan. Tumandagi 29-chi umumiy o'rta maktabda tahsil oluvchi jabrlanuvchi shu maktabga yakshanba kuni o'ynash maqsadida kelgan. Uning so'zlariga qaraganda, shu mahallada yashovchi gumonlanuvchi deyilayotgan yigit uni olovdan o'tishini aytib majburlagan. Kim bunday qildi desam, aytmadi dedim. Shunchalik qichqirib yig'ladim, o'g'lim o'zini arqa yuvgan, arqa tashlagan, aradan chiqib kranga yuvgan. O'sha paytda o'g'limni yoqdim, bu yoqdim, u bola turtkilab aytsang o'ldiraman, so'yaman deb shunday degan. Bu narsani biz ikki kundan keyin eshityapmiz. İki gün geçe hiç neyse bilgimizi oğlumuz yalgın yapırdı. Birsek bunu rasa korkutken iki öldürsen dalan çetiden ölgümde kayna toparınız. Aya dedi, menge şuna dedi oğlum. Çünkü ayet olmam, aya can dedi. Mende hava bu benim rasa yola. Bolam badani kürsene, korku gitesle. Ona ise sağlam farzandının kundan künge ahvalı yomonlaşıp borayotganligidan xavotirda. Şunçalar bolam kuygen, fakat pul mamma böyle yaptı. Fakat yotuşuyum, turuşumuzun. Pul da hamma narsa pulga taqaldi. Qiynalib ketdim, men bir oddiy kuygan deb o'ylamadim. Hozir shu kecha kunduz bolamning ahvoli juda og'ir, chandiq o'sib ketyapti. Bizning nima uchun gumonlanuvchi bu ishni sodir qilganligi, olovdan bolani majburlab sakratishga sabab nima ekanligi haqidagi savollarimizga javobni gumondor tomon bilan kechgan suhbatimizda ham topa olmadik. Mas'ullar holat bo'yicha hozirda tergov jarayonlari olib borilayotganligini ma'lum qildi. Ochiq qolgan savollarimizga tez orada javob topiladi. Millar voqealar rivojini kuzatib boradi. Yakunlari bo'yicha kelgusi dasturlarimiz xabar qilamiz. Fayzulla Qo'shoqov, Navruzbek Xuramov, Millar dasturi uchun Surxondaryodan.